Hani bana de gece bir yılda aşıptı, Farg'ona gelmesi kerak ekanimizga. Kecha butun O'zbekistondagi barcha davlat oliy ta'lim muassasalari rahbariyati bilan gaplashib, hamma masalalarni biz qo'ydik. Umuman, bugun o'zingiz sezyapsizmi yo'qmi? Men boshqa sohalarga daxl qilmagan holda aytamanki, oliy ta'lim sohasida o'zgarishlar shiddat bilan bo'lyapti. Va tizimni asosiy va bosh g'oyasi ta'lim sifati korrupsiya degan balodan qutulish. Hammamiz shuni xohlaymiz hozir. Mana shu yaqinlikni hammada ko'ryapman. Chunki sharoitimiz yaxshi. Bemalol o'zimizga ustama qila olamiz. Elimizda hurmatga ega bo'lib yuribmiz, xudoga shukr. Umuman muhtaram prezidentimiz ustozga xos bo'lgan hamma bizga kerakli vakolat, imkoniyat, nufuz hammasini qilib berdi. Sen sifatni qilib bering. Har bir bolaga individual gaplashing. Kredit modelini yo'lga qo'yib bering. Ammo Farg'ona bo'yicha oliy ta'limga xudoga shukr e'tiroz yo'q. Talabaga farzandday yondashib ishlasak, menimcha hech narsa bo'lmaydi. Hammasi yaxshi bo'ladi.